Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve menittebahum bi ahsanin ila yevmiddin ve ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Demek biz Urcuzetul Mi'iyye kitabını ötepken edik. Ebu'l-İzzil Hanefi rahmetullahi tegişli bu kitap. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e sireti hakkıda, raciz vazında 100 tebayetten ibaret şiir. Ve bunu biz o'tgan darsda 35-chi baytigacha o'qigan edik. Avvalgi darsimizda Nabiy sallallohu alayhi vasallamni Oysha onamizga uylanishliklari va Savdo onamizga ham uylanishliklari haqida bo'ldi. Va bunda ulamolarning ixtilofi bor. Oysha onamizga birinchi uylanganmi Nabiy sallallohu alayhi vasallam yoki Savdoga? Va bu baytimizda Savdo onamizga birinchi uylangan, keyin kimga? Oysha onamizga uylanganligi haqida kelgan va ularning fazilatlarini ham aytib o'tdik. Bugün 35. baytimizin ikinci kısmını devam ettiremiz. Avvalgi baytimizde ثُمَّ عَلَى سَوْدَةَ أَمْضَ عَقْدَهُ فِي رَمَضَانِ ثُمَّ كَانَ بَعْدَهُ عَقْدُ بْنَةِ الصُّدِّقِ فِي الشَّوَّالِ وَبَعْدَ خَمْسِينَ وَعَامٍ تَالِي Mana şu endi 35. baytın ikinci kısmı وَبَعْدَ خَمْسِينَ وَعَامٍ تَالِي اُسْرِ بِهِ وَالصَّلَوَاتُ فُرِضَتْ خَمْسًا بِخَمْسِينَ كَمَا قَدْ حُفِظَتْ Demek ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 51 yaşta olgandan keyin اُسْرِ بِهِ O kişiga sayr qildirildi Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bu nima qaysi voqea? Isro va Miroj voqeasi. Va salovat furidat 50 bi 50 kama qad hufizat. Demak, ana shunda namoz farz qilindi 50 bi 50. 50 vaqtni o'rniga 5 vaqt qilib berildi. 5 vaqt nimada u fe'lda. Amalda 5 vaqt, lekin ajrda 50 vaqtni ajrini oladi. Demak, Isro va Miroj. Isro degani o'zi bu kechki sayr va Miroj degani bu ko'tarilishlik. Demak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam birinchi sayr qilgan kechasi va so'ngra kelgan qayerga? Osmonga ko'tarilgan. Va mana shu osmonga ko'tarilishligida 50 vaqt birinchisiga namoz farz qilindi va Musa alayhisalom onlarga qayta tushib mag'rishlik orqasidan oxir 5 vaqtga tushirildi. Va bu haqida biz Lu'lul Maknun fi Siratil Nabiyil Ma'mun kitobidan ozgina mana shu Isro va Miroj haqida ozgina o'qib eshittiramiz. Hop, demak Alloh subhanahu va taolo subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mana bu bandasini kechasi Masjidil Haramdan atrofini barakali qilgan Masjidil Aqsoga oyatlarini ko'rsatishlik uchun bandasini sayr qilgan zot pok bo'ldi, ulug' bo'ldi. Innahu huwa samiul basir, albatta u sami eshituvchi va ko'rguvchi zotdir. Oyatga e'tibor beradigan bo'lsak, Alloh subhanahu taolo al-aqsa allazi barakna hawlahu. Aqsa degani o'zi, aqsa kalimasi uzoqlashish ma'nosi bor bu yerda. Ya'ni haramdan uzoq bo'lganligi uchun nima deb nomlangan? Masjidul Aqsa deb nomlangan, uzoqligi uchun. Va Alloh subhanahu taolo nima deyapti? Buni atrofini barakna hawlahu. Bu aqsoni atrofini barakali qilgan. Shuning uchun Shom diyoridagi aqsoni atrofi borki, aqsoga yaqin bo'lgan mintaqalar borki, hammasi barakali hisoblanadi. Va Aqsoga eng yaqin bo'lgan hozir Aqsodan tashqari, o'sha Falastindan tashqari jihod bo'layotgan yer mana shu Idlib jihodi bo'ladi. Va Idlib bilan hozir Aqsoni o'rtasida taqriban 500 km yoki shundan 600 km chiqadi. Ya'ni unaqa uzoq masofa emas. Va shuning uchun ham insonlar bir narsani tushunishlik kerak, bir yerda jihod o'chog'i ochildimi, shu yerni yanada alanga oldirishga harakat qilishlik kerak. Boshqa bir yo'q orzu havasida bilan orqasidan quvormasdan bor narsani shu narsani davom ettirishlik kerak. Va Alloh subhanahu taolo qodir bo'lgan zot hamma narsaga kim barakasini beradi. Hop, endi bu Isro va Miroj voqeasi mutawatir darajasiga chiqqan. Ya'ni sahobalardan rivoyat qilinib-qilinib tawatir darajasiga chiqqan. Tawatir degani ya'ni uni inkor qilgan odam kofir bo'ladi aslida. Tawatir degani 10 ta 10 tadan rivoyat qilib kelingan. Misol 10 ta sahobiya, 10 ta sahobiy bittadan 10 ta tobein, undan 10 ta 10 ta mana shunday shajara davomida ketgan, shuni mutawatir deb atadi. Va mutawatirni inkor qilishlik dindan chiqaruvchi amal hisoblanadi. Shuning uchun bu Isro va Miroj kechasi, ya'ni tawatir darajasiga chiqqan va asro bi abdihi bandasini sayr qildirdi. Bandasini bi abdihi deganidan ma'no Nabiy sollallohu alayhi vasallam jasadi bilan sayr qilgan. Ba'zi bir kishilar aytgandek, Nabiy sollallohu alayhi vasallam xayolida bo'lmagan bu ish. Nimasi bilan bo'lgan? Jasadi bilan bo'lgan. Hozir ko'ramiz, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Aqsoga ketgunigacha bo'lgan yo'ldagi voqea bor va bu hadisda yana bir foydamiz borki, Nabiy sollallohu alayhi vasallamni ko'ksilari yorilishlik voqeasi bordi. Esingizda bo'lsa. Necha yoshda bo'lgan? Birinchisi 4 yoshda. 4 yoshda, ikkinchisi balog'atga yetgani zaifroq.
İbn Hacer Asqalani keltirgan, İbn Hacer uchtasini keltirgan. Birinchisi 4 yoshligida, ikkinchisi mana shu Isro va Mirojda. Bu uchinchisi edi. İkincisi 40 yoshligida, vahiy kelishligidan oldin. Mana shu Isro va Mirojda ham ko'k sorishlik voqeasi bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Hijrga suyanib o'tirgan paytda, Hijr qayerida? Ana shu Ka'baning oldidagi o'rab qo'yilgan joy. Ismoil alayhissalom Hijr Ismoil deb aytadi, esingizda bo'lsa. Ana shu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam suyanib o'tirgan bo'ladi. Va Jibril alayhissalom farishtalar bilan keladi. Kelib Nabiy sollallohu alayhi vasallamni ko'ksidan to mana shu tuk chiqadigan yerigacha kesadi. Kesib yana bir marta xuddi o'sha 4 yoshligida bo'lgan voqeani qayta qilishadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu oxirgi ko'ks yorishlik voqeasi mana shu nimada Isroda bo'lgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam qalblarini yuvib yana qaytadan nima joyiga sob qo'yadi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam Jibril alayhissalom bilan ketishligidan oldin nimaga minadi? Buroqaga minadi. U eşekten yukarıroq, o nimadan pastroq? Hacırdan pastroq, ha? Eşekdan yukarıroq, hacırdan pastroq, ya'ni buroqa. Bu o'zi payg'ambarlar mingan ulug' hisoblanadi. Va buni tasvirlab aytishadiki, ko'zi yetgan joyga oyog'ini uzatadigan, shu darajada tez yuradi, ko'zi yetgan joyga oyog'ini uzatadi. Shunaqa tez sayr qilgan. Endi bu Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu mana shu Masjid al-Aqsogacha ketishlik davomida har xil narsalarni ko'rgan. Endi buning kayfiyatini bilmaymiz, Alloh alam. Lekin aytib zikr qilib o'tamiz. Bu yerda ko'rgan narsalardan bittasi Nabiy sollallohu alayhi vasallam ifrit jinlarini ko'radi. Va bundan tashqari Dajjolni ko'radi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Alloh alam kayfiyati qanday bo'lganligi. Va bundan tashqari Nabiy sollallohu alayhi vasallam Jibril bilan ketayotgan paytida u kishiga atat alayya raihatun tayyiba. Menga bir xushbo'y hid keldi. Va aytdimki, ya Jibril, ma hadhihi raiha? Bu xushbo'y hid nima deb so'radim. U aytdiki, Fir'avnni qizini sochini turmak qiladigan ayolni shu hida deb aytdi. Buni qissasida xullas u ayol Fir'avnning qizini sochini taraydigan bo'ladi va kuladan bir kuni nimasi tarog'i yerga tushib ketadi. Va tarog'ini olayotgan paytda nima deb oladi? Bismillah deb oladi. Aytadiki, otamni nazarda tutdingmi? Ya'ni Alloh kalimasini u eshitmagan bo'ladi. Bizisi yo'q. Alloh ya'ni otangni, seni hammamiz Robbimiz dedi. Va buni otasiga xabar beradi. U otasi aytadiki, mendan boshqa robbing bormi? Deb nima qiladi? Uni chaqiradi. Firavn kimga ishlatiladi? Misr hukmdorlariga nisbatan ishlatiladi Firavn. Va Forsga Kisro, Rumga Qaysar, Habistonga Najoshiy deb aytadi. Bu Najoshiy odammi emas, bu balki o'sha yerdagi malikni shunday atashgan bo'lar. Nek bismillah deb oladi va aytadiki, mendan boshqa robbing bormi deydi. Xulos kalom farzandlarini to'playdi va bir nimani qozonni qizdiradi. Farzandlarini tashab oxiri qolgan paytida nima deydi? O'sha kenja farzandi bilan qoladi. Va ayol ikkilanadi tashlashlikka. Va vasiyat qiladiki, bizni tuprog'imizni shu yerga ko'mgin deb vasiyat qilgan bo'ladi. Tashlashlikka ikkilanadi. Va ana shu yerda kim so'z deydi? Bola so'z deydi. Va aytadiki, ya'ni siz haq ustidasiz, tashlang deydi. Va aytadiki, oxiratning azobi bu dunyoning azobidan qattiqroq. Ya'ni bu narsa hech narsa emas deb aytadi. Va shundan Ibn Abbos radhiyallohu anhu keltiradiki, tarixda gapirgan bolalar Iso alayhissalom, mana shu Firavnni sardorosh bo'lgan ayol va keyingisi Jurayj va Yusuf alayhissalomga guvohlik bergan. To'rtta bo'ldi. Endi buni ulamolar ba'zi bir sanatlarda zaiflik bor deb aytgan, chunki bu masalan sanatlarni o'tadi hadislarda. Sanatda masalan uzunlik muttasil bo'lmaydi, maqto bo'ladi, boshqa bo'ladi, munqati bo'ladi. Va lekin sahrog'i Sahih Buxoriyda kelgani, Sahih Buxoriy va Muslimda keladiki, yoshligida gapirgan bolalar, birinchisi Iso alayhissalom va ikkinchisi kim? Ana shu Jurayj rohibni nimasi? Va uchinchisi Ashabul Uhduddagi bola. Uchalasi ham sahih hadisda kelgan lekin. Bu uchalasi nimada? Sahih hadisda kelgan. Jurayjni bilasizlar. Jurayj Bani Isroillik odam bo'ladi u. Va ibodatgo'y odam bo'ladi. Onasi kelib Jurayjni chaqiradi. Jurayj endi ibodat asnosida namozini uzaymi, uzmaymi deb ikkilanib turadi. Onasi chaqiradi, chaqiradi, javob bermaydi va aytadiki, onasi fitnalanmasdan vafot qilmagin deb ketadi. Va o'sha qishloqda bir fohisha ayol bo'ladi. Keyin aytadiki, men kimni xohlasam uni fitnala olmayman deb aytadi. Keyin Jurayjni oldiga keladi, Jurayj bundan narsadan yuz o'g'iraydi. Va u bir cho'pon bilan zino qilib turib bola ko'radi. Bu kimdan desa nima deydi? Bu Jurayjdan deydi. Jurayjni olib kelishadi, Savma deydi. Savma degani shu
o'sha paytdagi nasroniylar ibodat qiladigan joy, o'zi tog' ustiga qurib oladi, buzib tashlashadi va Jurayjni o'ldirmoqchi bo'lishadi. Va Jurayj 2 rakat namoz o'qiydi va aytadiki, bolakayga kelib, "Ey bolakay, otang kim?" deb aytadi. Desa u aytadiki, "Men qo'chqon odam" deydi. Ana shu gapirgan bolalarni bittasi. Va keyingisi boshqa hadisda keladiki, bu ham Sahih Buxoriy degan, Bani Isroillik bir ayol bo'ladi, bolasini emizib tursa, bir ot mingan odam chiroyli bir ko'rinishda o'tib ketadi. Aytadiki, "Ey Robbim, qani edi balam shunga o'xshasaydi" deb aytadi. "Robbi la taj'alni misla." Robbim uni mislicha qilma mani deydi. Bola o'sha paytda emib turgan joyida to'xtab, onasiga qarab nima deydi? "Meni unga o'xshatmagin" deydi. Va yana bir ayolni oldidan o'tishadi, unga zino bilan, o'g'rilik bilan tuhmat qilinayotgan bo'ladi. Va ona panoh tiladiki, "Ey bolam, yo Robbim, bolam bunga o'xshatmagin" deydi. Bola yana emib turgan joyida to'xtab aytadiki, "Yo Robbim, shunga o'xshash qilgin mani" deydi. Keyin so'raydiki, "Nimaga bunday desa, ana bu otga mingan odam jabbor mutakabbir bo'ladi." Ya'ni Alloh subhanahu taolo mutakabbirlarga qiyomat kuni nima? Qaramaydi. Va ikkinchi mana bu tuhmat qilinayotgan ayol aslida pokiza ayol bo'ladi. Unga faqat tuhmat qilinayotgan bo'ladi va miskin bo'lishlik, ya'ni zolimdan ko'ra mazlum bo'lishlik ajrida yuqori bo'ladi. Chunki mazlum bilan Allohning o'rtasida hech qanaqa nima yo'q, soya yo'q, parda yo'q. Va mana shu tarixda gapirgan bolalar va ashabul xududda eshitgansizlar, onasi shu choq maqladi, qazilib, olov yoqilib, ana shu g'ulom orqasidan bularni yoqamiz deb turgan paytda onasi bir bola bilan tashlashlikdan qo'rqib turadi va onasiga aytadiki, "O'zingizni tashing, siz haq ustidasiz" deb aytadi. Bular mana shular sah holatda kelganlar. Demak, Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shunday voqealarga uchrab keladi va yana bir odamga uchraydiki, ularni boshlari bir tosh bilan yanchilardi. Bu shu Baytul Maqdisga ketayotgan paytdagi yo'ldagi shohid bo'lgan narsalar. Yani kayfiyatini Alloh biladi. Va yo'lda bir odamni boshi maydalanardi, yana dumalab ketadi, yana olib kelgunigacha boshi o'z holiga kelib qoladi, yana maydalanadi. Buni kimligini so'rasa, u kishi aytadiki, "Bularni boshlari namozga og'ir bo'lgan kishilar" deb aytadi. Va yana yo'lda davom etishadi va yo'lda bir odamni ko'rishadiki, u odam ko'p o'tirlarni yuklab olganida, yukladi, buni ko'tara olmadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ma hadaya Jibril? Jibril bu nima?" deb so'radilar. U odammi? Ya'ni bu kim o'zi? Ya'ni ko'p o'tirlarni yuklab oldi, yukladi, ko'tara olmadi. Va u kishi aytadiki, "Hada rajul min ummatik." Bu odam seni ummatingdan. Va uni bo'ynida ko'pgina omonatlar bo'ladi. Omonatlarni yuklab oladi-da, keyin qiyomat kunida ko'tara olmaydi bu narsani. Shuning uchun ham ana bu mas'uliyat ishlarga va shariylikka, jamoat shariyisi bo'lishlikka, yoki amirliklar xatarli ishlar hisoblanadi. Bularni o'ziga yarasha sinov bor. Shuning uchun ham Nabiy sollallohu alayhi vasallam ashaddu nasi bala'an, insonlarni balo jihatidan eng qattiqlari kimmidi? Payg'ambarlar. So'ngra shunga o'xshagan kishilar. Shuning uchun amir bo'lgan odamga, ahli ilm bo'lgan odamga yoki talibga, umuman mana shunday og'ir mas'uliyatli ish yuklagan odamlarga, yoki misol bir jamoatdagi hech kim qilmagan ishni qilib turgan odamlarga bir sinov keladi, lekin qattiq keladi. Bu ya'ni iymoniga yarasha, lekin sinovdan oldin sinovchilar bo'ladi. Buni odam e'tibor qilib tursa, tushunadi buni. Sinovdan oldin nimalar bo'ladi? Sinovchilar bo'ladi. Misol, bitta odam hujrada yoshligidan o'qish boshlashdan hujradagi misol talabalar o'rtasidagi muomalalar bo'ladi. Misol, ovqat pishirish kuni bo'ladi, tozalov bo'ladi, va hokazo. Shundan sinov boshlanadi. Yoki maqorda. Odam bir katta amir bo'lib boshqa bo'lib yetilishdan oldin maqordagi birodarlar o'rtasida o'zi birodarlari bilan sinalish boshlanadi. Xuddi shunday Alloh subhanahu taolo ham dajjolgacha kichkina dajjolchilarni chiqaradi. Yoki mahdiygacha mahdiylarni chiqaradi. Shunday qilib ummati nima qilib sinab boradi. Va ana shuning uchun ham omonatni yelkaga olishlikdan oldin o'ylashlik kerak. Xo'p, va yana bir odamni oldidan o'tishadiki, summata Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ala juhrin sagirin yahruju minhu savrun azim. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bitta kichkina teshikning oldiga kelishdi va undan bir buqa chiqib kelardi. Faja'ala savru yuridu an yarja'a min haythu kharaja fala yastati'. Endi chiqqan joydan buqa kirishlikka nima? Harakat qilardi, lekin semizlik uchun kira olmasdi. Faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Ma hada Jibril?" Jibril bu nima deb so'radi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. "Qol, hada rajul yatakallamu bi kalimatin azima." E'tibor beramiz. Bu odam katta gapiradi.
Sümme yendemu aleyha fe yuridu en yaruddaha fe la yastati ve la yastati. Keyin katta gapni gapirib qo'yadi da, keyin u gapidan qaytmoqchi bo'ladi, lekin qayta olmaydi. Uni Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'sha yerda holat qaysi nimaga o'xshatilyapti? Katta bir buqaga, nimasidan chiqqanda kichkina teshikchadan chiqib qaytib kirmoqchi bo'ladi, lekin kira olmaydi. Va bundan tashqari bir odamni ko'rishadiki, u qondan bo'lgan nahrda, daryoda oqayotganini, bu odam kim deb so'raganda, ribo yeyuvchi odam deb aytishadi. Va bundan tashqari Nabiy sollallohu alayhi vasallam yo'lda Musa alayhisalomni ko'radi. Sah hadisda kelgan. Bu hadisimiz Imom Muslimda keladi. Ana shu Musa alayhisalomni fazoillari, fazilatlari degan bobida keladiki, ataytu aw marartu ala Musa laylata usriya bi inda al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Man Musodan kechqurun o'sha sayr qilingan kunim bir qizil qumlik tepalik joydan o'tdim. U yerda Musoni ko'rdim, qabrda namoz o'qiyotgan edi. Qabrini qayerda ichida namoz o'qiyotgan edi. Ya'ni bu kayfiyatlarni Alloh alam, ya'ni o'zi Isro kechalarida ajib voqealar bo'lgan, namoz o'qishda ko'ramiz. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam kelgan payg'ambarlarga kelib namoz o'qib berishligi. Bu narsada ulamolar ixtilof qilgan. Hafiz ibn Kasir rahimahulloh aytadiki, bu namoz Mirojdan keyin bo'lgan deb aytadi. Bu namoz Aqsoda Nabiy sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlarga imomlik o'tadi, to'g'rimi? Va bu yerda ixtiloflar kelib chiqqan keyin. Xullas, u payg'ambarlar o'tib ketgan bo'lsa, ularga namoz vojib bo'lmaydi-ku. Birinchi masala bor. Yoki ruhlar qanday namoz o'qiydi va hokazo. Ya'ni bu yerda ko'p ixtilof ketgan. Va bundan tashqari Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozni qachon o'qigan deyapmiz? Mirojdan keyin, osmondan tushgandan keyin, osmondan chiqib ketishdan oldin emas. Agar chiqib ketishdan oldin o'qigan desak, osmonda yangi ko'rishadi ular bilan, to'g'rimi? Unda hikmat qolmaydi, namoz o'qib turib, birga namoz o'qib turib qaytadan tanishmaydi-ku. Ya'ni ulamolar nima deydi? Bir tanishib, keyin tushishda xuddi ular kuzatib qo'ygandek Nabiy sollallohu alayhi vasallammi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam Masjid al-Aqsoda 2 rakat namoz o'qiydi. Shuni ulamolar qaysi vaqt deb aytishgan? Fajr namozining vaqtida Nabiy sollallohu alayhi vasallam 2 rakat o'qiydi, orqasida payg'ambarlar o'qishadi. Xo'p, bu hozir qaysi voqealar bo'ldi? Isrodagi bu. Baytul Maqdisga ketishdagi yo'ldagi voqealar bo'ldi. Shu paytgacha aytgan voqealarimiz, Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'rgan voqealar. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'tarishliklari. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Jibril alayhisalom bilan birga ko'tarilar ekan, birinchi osmonda Odam alayhisalomni ko'radi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va Odam alayhisalomni ko'rgan paytda Odam alayhisalom o'ng tarafiga qarab kulib, chap tarafiga qarab nima? Yig'lardi. Va Jibril alayhisalomdan so'radilar-ki, "Man hada ya Jibril?" Bu kim deb so'radilar. U kishi Abuka Adam. Bu seni otang odam bo'ladi. Va unga salom bergin. Salom berishadi, u kishi ham salom beradi. Solihning o'g'li xush kelibsan. Ya'ni o'zini nima deyapti u kishi? Solih deb aytibdi. Solihning o'g'li xush kelibsan dedi. Va u kishi unga qarab kulib, chapga qarab yig'lashligini ma'nosi u kishining zurriyatlari ko'rsatilgan. Ya'ni jannat ahli va do'zax ahli. O'ng tarafidagi o'sha jannat ahli ko'rsatilgan, chap tarafida nima? Do'zax ahli ko'rsatilgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam osmondagi endi uchratgan voqealar bor. Osmonda payg'ambarlarga ko'tarilib chiqishlik borasida ham osmonda uchratgan voqealar bor. Hozir biz yerdagisini eshitdik-a. Endi osmonda uchratgan voqealardan osmon dunyosiga kirgan paytlarda bir odamlarni ko'rdilar-ki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam og'izlari xuddi tuyon og'ziga o'xshardi. Insonlar bordiki, og'izlari tuyon og'ziga o'xshardi. Va og'izlarida bir toshni jamlanmasdan bo'lgan cho'g' bor edi. Va uni yutishardi va orqalaridan chiqardi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam so'radilar-ki, "Man ha'ulay ya Jibril?" U odamlar kimlar? U kishi aytdiki, "Ha'ulay akalatu amvalil yatama zulman." Yetimlarning mollarini zulmdan yeyuvchi kishilar deb aytdi. Bu hozir qayerda bo'lyapti? Osmonda bo'lyapti. Ikkinchisi ko'rgan voqealardan summa ra'aytu nisa'an mu'allaqatin bi sadihin. Ko'kraklari bilan osilgan ayollarni ko'rishliklari. Man ha'ulay ya Jibril? Jibril ular kimlar deb so'radim deb aytibdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. U kishi aytdiki, "Ha'ulay illati adkhalna ala ar-rijali man laysa min avladihim." Ya'ni nomahramlar bilan nima qilgan? Zino qilgan ayollar. Va keyingisi Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'ibatchilarni ko'rishliklari. U kishi aytadilarki, osmonga ko'tarilgan paytimda bir odamlarni ko'rdimki, ularni tirnoqlari nimadan edi? Misdan edi. Va u bilan yuzlarini va ko'ksilarini nima qilishardi? Tilishardi. Va so'radimki, "Man ha ulay ya Jibril?" Ular kimlar ya Jibril? "Ha ulay alladina ya'kuluna luhuman nas." Ular insonlarning lahmlarini, go'shtlarini yeydigan odamlar. Kimlar ular, ya'ni? G'ibatchilar. "Va yaqauna fi a'rodihim." Va ularni nomuslariga tegajonlik qiladigan odamlar, ya'ni bitta odamni gapiraversangiz nomusiga tegib qo'yasiz, xolasiz, xolamasiz, nima? Nomusiga tegib qo'y. Mana shu kishilar bular kimlar deb aytayapti? G'ibatchilar nimasi? Va keyin ko'rdimki, summa ra'aytu rijalan bayna aydihim lahmun saminun tayyib.
bir odamlarni ko'rdimki, qo'llarida bir pok semizgina go'sht bor edi pishgan. Va ila janbihi lahmun ghasun muntin. Va bir chekkada, bir tarafida bir go'shti bo'lmagan, hidi yaxshi bo'lmagan bir go'sht turardi. Ha, nopok bir go'sht turardi. Ular nima qilishardi? Fa'akuluna min al-ghasil muntin. Ular ana shu nopok go'shtni olib, nima qilishardi? Oldlaridagi bir semiz go'sht turib, nopok go'shti yishardi. Va so'radimki, bu odamlar kimlar? U kishi aytdiki, Jibril alayhisalom, ha'ulay alladina yatrukuna ma ahallallohu lahum minan nisa. Ular o'zlariga halol qilgan ayollarni tark qilib, va yazhabuna ila ma harramallohu alayhim minhun. Keyin ayollardan harom qilganlarga borib zino qiladiganlar. Haqiqatan ham, ya'ni o'ziga halol qilingan ayol aslida pok bo'ladi, to'g'ri? Erkak shuni tashab zinoga borishligini misolini mana shu holatda ko'rgan. Va bundan tashqari ribo yeyuvchilar misoli kelgan, ularning ustidan hayvonlarni o'tishligi va keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam birinchi osmonda kim bilan ko'rishdi? Odam alayhisalom. Ikkinchi osmonda ko'tarilgan paytlarida u kishi xolalarining farzandlari bo'lgan Yahyo ibn Zakariya bilan Iso ibn Maryam alayhisalomni ko'rishliklari va Nabiy sollallohu alayhi vasallam salom berdilar va Iso alayhisalomni Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'xshatgan paytida yuzi oq qizg'ish aralashgan xuddi hammomdan yangi chiqqan odamga o'xshardi. Va sochi silliqroq, bo'yi juda baland ham emas, juda past ham emas. Iso alayhisalomni shu ruski hammomlardan chiqadiku odam, ya'ni qip qizil bo'lib, shu narsaga o'xshatyapti. Bunda ulamolar aytishganki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Iso alayhisalomni yuzi juda ham bir suvlik odamligiga qiyos qilgan. Suvlik odam bo'lgan. Va keyin kimni Zakariyoni ham ko'rdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam va 3-chi osmonga ko'tarildi. 3-chi osmonda o'zi har bir osmonda farishta so'raydi. Izn so'raydi Jibril alayhisalom, farishta so'raydi, kimsan? Men Jibrilman. Kim bilan kelding? Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Qodbo isa ilay yoki ursilay, unga o'z jo'natildimi? Buni farishta bilmaganidan so'ramaydi. Hamma bilgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganligini. Nima uchun so'raydi bu narsani? Sharaf ma'nosida. Ya'ni ular tanishlik ma'nosida. Ya'ni oldindan tanishgan. Ha, endi vaqt keldimi? Jo'natildim payg'ambar qilib degan ma'noda. Keyin ochishardi va 3-chi osmonda kimni ko'rdi? Yusuf alayhisalomni ko'rdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va Yusuf alayhisalomga jamolni bir juzi berilgandi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga jamolni to'lig'i berilgan edi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam 4-chi osmonga ko'tarildi, u yerda ham ochishlikka izn so'radi. Izn berildi, ochganda kimni ko'rdi? Idris alayhisalomni ko'rdilar. Va rafa'nahu makanan aliyya. Biz uni bir oliy makonga ko'tardik degan Alloh subhanahu va taoloning oyati. Demak, u kishining jonlari nechinchi osmonda olingan? 4-chi osmonda olingan. Va 5-chi osmonda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Harun alayhisalomni ko'radilar va u kishiga salom beradi, u kishi ham salom beradi. Va 6-chi osmonda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Harunning akalari Musa alayhisalomni ko'radi. Musa alayhisalomni Shanua qavmiga o'xshatgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. O'sha Makka atrofida yashaydigan Shanua qavmiga o'xshatgan. Shanua qavmi qora qizg'ish odamlar bo'ladi. Va keyin jasadlari katta bo'lgan. Sochlarichi jimbalak bo'lgan. Musa alayhisalom xuddi mana shunday bo'lgan. Nabiy sollallohu shuni tasvirlab beradi. Va Musa alayhisalom bilan bir voqea bo'ladi o'sha yerda. Musa alayhisalom yig'laydi. Nabiy sollallohu ko'rgan paytida yig'laydi. Va Nabiy sollallohu aytadilarki, "Mayubkik, seni nima yig'latyapti?" U kishi aytadiki, "Abki li anna gulaman bu'isa ba'di yadkhulul jannata min ummatihi aktharu mimman yadkhulaha min ummati." Ana bu g'ulomga yig'layapmanki, mandan keyin kelganda lekin u bilan birga jannatga kiradiganlarning adadi manikidan ko'p. Bu hasad yig'isi emas. Bu havas yig'isi. Ya'ni haqiqatan bitta odam o'tib ketsa, misol ilm talabida bo'ladi, boshqada o'tib ketsa, ana hali havas qiladiku odam. Xuddi shunday yig'layapti. Va bundan ulamolar istifoda qilib olganki, demak, ergashuvchisi ko'p bo'lgan odam majri ham katta bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ergashuvchi ko'p bo'ladi. Va 7-chi osmonda kimni ko'radi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Ibrohim alayhisalomni ko'radi. Va u kishi Baytul Ma'murga suyanib o'tirgan bo'ladi. Baytul Ma'mur u ana shu osmondagi farishtalar tavof qiladigan uy. Har kuni kelib 70 ming farishta tavof qilib ketadi va ketgani qiyomatgacha nima qaytib kelmaydi. Ya'ni har kuni 70 ming. Ya'ni adadini tasavvur qiling. Qiyomatgacha shu adad ziyoda bo'ladi. Va Ibrohim alayhisalom haqida gapirib Nabiy sollallohu alayhi vasallam u kishi sahobingizga o'xshardi deb aytadi. Kimni nazarda tutyapti? O'zlarini nazarda tutyapti. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'proq kimga o'xshagan? Ibrohim alayhisalomga o'xshagan. Va u kishi Ibrohim alayhisalom aytadilarki, "Ya Muhammad, aqri ummataka minni salam." Ummatinga mandan nima yo'llagan?
salom yo'llagan va ularga xabar berginki jannatni tuprog'i pok va suvi shirin va uni yeri tekis, uni hech narsa yo'q. Endi ulamolar aytadiki, jannatda daraxtlar ko'p edi-ku, deb aytadi. Bu yerda bir odamning hovlisini nazarda tutilyapti. Ya'ni qanday? U kishi davomida aytadiki, va anna ghirasaha bu jannatni yerini daraxtlari subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar. Demak, jannatni daraxtlari nima ekan? Mana shu zikr. Har bitta zikrda shu jannatingizni hovlisiga nima? Daraxt ekiladi. Demak, bu payg'ambarlarni uchratishidan ulamolar hikmatini aytadiki, Odam alayhissalomni uchratishidan nima hikmat bor deb o'ylaysizlar? Odam alayhissalomni hayotdagi eng katta bo'lgan musibat qaysi? Qo'yilishligi, ha? Jannatdan qo'yilishligi, ha? Bunda ishora bordiki, deb aytadi ulamolar, Nabiy sollallohu alayhi vasallamni Makka'dan qo'yilishligi bor deb aytadi. Ikkinchisi kimni ko'rdi? Isa alayhissalom. Yahyo bilan Isoni ko'rdi. Xo'p, bundan ulamolar aytishadiki, bular birinchi hijrat qilgan kishilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu Makka'dagi bo'layotgan holat, to'g'rimi? Hali nimaga o'tmadi-ku? Ya'ni hijrat qilishiga ishora bor deb aytishadi. Va Yusuf alayhissalomni ko'rishliklarini hikmati, ya'ni ulamolar hikmat o'ylagan, ya'ni bu narsa ijtihod, ya'ni ulamolar o'zlarini qarindoshlari tarafidan quvilishligi, aziyat chekishligi. Chunki Yusuf alayhissalom kimlar tarafidan aziyat chekkan? Akasi tarafidan. Idris alayhissalomni ko'rishliklari Nabiy sollallohu alayhi vasallam Udda Idris alayhissalomni oliy makonga Alloh taolo ko'targandek, u kishini ham oliy makonga ko'tarishligi, ya'ni darajasini ko'tarishligi. Harun alayhissalom ko'rishligi qavmi u kishiga oziyat bergan bo'ladi. Birinchi Harun alayhissalom, keyin muhabbat qiladi. Xuddi Nabiy sollallohu alayhi vasallam ham kelgan, ya'ni Makka'dan chiqib ketib qaytgandan keyin muhabbat qilishadi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, to'g'rimi? Va Musa alayhissalomni ko'rganligi qavmni muolajasiga aloqasi bor u kishini. Chunki bizga yaxshilik qilgan payg'ambarlardan bittasi kim? Nima uchun? Kili mahalli bir besh mahal qilib berdi. Bizga yaxshilik qilgan payg'ambarlar. Va mana shu u kishi aytadiki, ana shu asnosida Nabiy sollallohu alayhi vasallam chiqib tushish asnosida xabarni olib tushadi. Nima deydi? Men qavmimni tajriba qilib ko'rdim har qanday narsalar bilan. Ya'ni buni ko'tara olmaydi qavming deydi. Ana shu tajriba qilib ko'rishlik ma'nosida o'xshash tomoni bor. Va keyingisi Ibrohim alayhissalom u kishini Baytul Ma'murga suyanib turganligiga ishora borki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxirgi vafotlari qayerda bo'ladi? Ana shu Hajjatul Vado ga aloqasi borligi. Chunki shu nimani Ka'baning tepasida nima bor? Baytul Ma'mur bor. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, so'ngra jannatga kirgizildim va u yerda bir durdan bo'lgan qasrlarni ko'rdim. Tuprog'i miskdan ekan. Va u yerda anhorlarni ko'rdim. Ya'ni anhorlari jannatda nima bo'ladiki? Xamir bo'ladi. Sharob deydi, sharob bo'ladi. Lekin jannatdagi sharob bu dunyodagi sharobdan farqi, uni ichgandan keyin bosh og'rimaydi. Ertalab keyin uni nimasi talqigandan keyin bosh og'rimaydi jannatdagini. Keyin u aqlni yo'qotmaydi. Bu dunyodagi nimasi aqlni nima qiladi? Yo'qotadi. Lekin jannatdagisi unaqa aqlni bir yo'qotadigan darajada bo'lmaydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga Kavsar hovuzi ko'rsatildi. Kavsar qiyomatda ham bo'ladimi? Buni misoli shunday bo'ladi, ya'ni asosiy ko'l qayerda? Uni bir juzi qiyomatdagi mahsharda bo'ladi. Bir juzi bo'ladi. Va har bir nabiyni nimasi bo'ladi? Havzi bo'ladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga eng katta havz bo'ladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam havzini ta'riflaganda aytgandik-a, eni va bo'yi bir xil, suvi asaldan ham shirin va oqligi salj qordan ham oq bo'ladi va undan ichgan odam chanqamaydi. Billurdan bo'lgan, ya'ni u nimasi? Gumbazi g'ovak billurdan bo'lgan ikki chekkasida qasrlar bor. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam jannatda kim ovozini eshitadi? Bilolni qadam tovushini eshitadi. Va bu sah hadis. Bunga ishora Bilol radhiyallohu anhu nima qilardi? Har tahoratdan keyin 2 rakat namoz o'qiydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam sunnatlari bor. Sunnatlari so'zli qavli sunnat bor, fe'li sunnat bor, va uchinchisi nima edi? Taqrir. Iqror bo'lgan, ha? Demak, Bilol radhiyallohu anhu iqror bo'lyaptimi? Bu ham sunnat qatoriga o'tadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam inkor qilmasa. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga kelgan ana shu yerda Baytul Ma'murga ko'tarilgandan keyin ikkita idishob kelinadi. Jibril alayhissalom ikkita idishob keladi. Bittasida xamir bo'ladi, ya'ni sharob bo'ladi, ikkinchisida sut bo'ladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam nimani tanlaydi? Sutni tanlaydi. Va u kishi aytadilarki, fitratni tanlading deb aytadi. Shundan ham shu tush ta'bir qilishlik mana shu narsalarga ham qarab bo'ladi. Masalan, Qur'on hadisda kelgan narsalar bo'lsa, shuni tushingizda ko'rsangiz, masalan, sutni ko'rsangiz, yaxshilik alomati. Ha, buni aloqasi bor narsa. İnşallah mana shu yerda to'xtatamiz, ha? Keyingi darsda yana
devam ettiremiz. Allah subhanahu wa ta'ala derslerimizi devam etsin ve berçelerimizi yemen fatih etsin. Subhanakallahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etûbü ileyk.